Davron kecha kelsangiz lekin olib turadigan bola topolmadim. To'g'ri aytibdi. Aytib. Degan siksa emas, mana yo'qotmayapti. O'zi yo'q, o'zi bunday kamerada stabilizatsiya yo'qolmaydi. Ana uni boyagida programma, через programma bo'lamizku. Bu onangni urib boyag qo'yadida, mana qo'yadi. Mana bu yerda ishlab yotib hozir. Kelyapti ekan. Ona bir 10 ming Ketdi. Otasini sudga qo'shiraman. Ya, baharga chiqaylik. Baharga chiqaylik, ha. Ya, o'zi ham uyga qarab qochdi, mana yerga mana qarab qochdi, bolam o'zi. Beqa hayda. Mana shu tomoshabinga hayda 100 ming so'm zoti bor. Tomoshabinga hayda. Kun chiqarga o'tarasan, kun chiqarga. Sot ekan. Mana shu mikrofonga olib keta, mikrofonga. Mikrofonga hayda, mikrofonga. Bu yoqqa qarab. Mana shu mikrofon tagiga taylanga polvon. Hayda. Hayda. Hayda, taylan. Bo'ldi halol. Zotir. Ey, endi bir tuvda bo'lingizlar-da polvonlar. Taka tegmay tur jiyan. Taka tegmay. Ey, shoshmay tur ey. Ya. Polvonlar yig'ilingizlar. Taka tegmay turinglar polvonlar. Mana shunday bostirib tur. Bostiringizlar. Assalomu alaykum. Mana shu gashtagimizni egasi Bekzod bir yaxshi niyat qilib, shu o'zi bir qizig'ib beradi, bir chiroyligini bir yoshlarga bir o'yin qilib berayin deb mana shu gashtagni boshlagan. Shunga menga qarangizlar, bir-birovlarni ustilaringizga haydamaysizlar. Mana shu buni qilishdan sabab mana shu yoshlar o'rgansin, otlar o'rgansin, yosh yigitlar o'rgansin deb buni qilyapmiz. Shuning uchun bir-birlarimizga qarab, mana shu birovni bunni birovni qo'li qonamasin, yigitlar. Shu e'tibor qilib, kattalar mana kichiklarga o'rgatib, buni bir chiroyligini bir gashtak o'yin qilib berasizlar. Ha, mana shu Husan boyim bittagina tilak bildiradi. Yoshlar keyin boshlaymiz. Assalomu alaykum mehmonlar va mezbonlar, polvonlar, otbozlar. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana shu ozma ko'ppa Bekzod ukamizga gashtak beraman deganiga shu gashtakni chiroyli chopasizlarda. Shu qo'lga esa qo'lga chovingizlar, nima esa bakovul aytganini qilinglar. Hammalaringiz shu sog' salomat chog'i ko'plarni uylaringizda sog' salomat boringlar. Hammani shunday to'ylarga yaxshi kunlarga yetkazsin. Qiziqtirish sizlarga bog'liq, polvonlarga. Omin shu Bekzod ham yana ham katta-katta ko'pkarlar bersin. Shu elimiz, xalqimiz tinch bo'lsin, osoyishta bo'lsin. Hamma topganlarni to'ylarga, yaxshi kunlarga buyursin. Hamisha mana shunday polvonlar omon bo'lsin, otbozlar ham omon bo'lsin, otlar sog' bo'lsin. Hammani yaxshi kunlarga to'ylarga yetkazsin. Amin. Alloh. Palvonlar bunday jiplaringni yig'ishtiringlar. Bu o'zi bir 15 kilolik uloq. Jeplaringni yig'ishtiringlar dagin, chiroyligini chovinglar. Boshlanglar, bostir. Ol 50 ming so'm. Ol. Ol 100 ming so'm, xohlagan tomoningga udarib deylar. Qara, taka ko'tarildi. Qara. Hayda. Taylab ketadi. Taylab. Halol, ke jasur halol. Izi sovurin, bostir. Taylab ketay, ke palon. Apka, bu yoqqa apkida, takani. Senga ham dod beramiz. Ke, To'raquldan Jasur palon. Ot. Bahriddin buvani shamoli mana 100 ming so'm halol palon. Ol 100 ming so'm. Mana shu zotan to'yxonadan 100 ming so'm. Xohlagan tomoningga udarib deylar. Hayda. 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 Hayla, halol, ke polvon, izi sovrin. Davtashdan Ma'ruf polvon otasini ajdari bilan tayladi hozirgi zot. Ke polvon sen. Izi sovrin, bostir. Tutlidan Ismoil polvon. Sadulla polvonni jiyroni bilan tayladi Tutli. Qara. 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 Tayla, taylab ketdi. Halol izi sovrin ki. Bostir. 6 oylik 50 ming so'm izi ham. 6 oylik 50 ming so'm. 6 oylik. Halol ki. Bostir. Sadulla buvani chempioni bilan tayladi. Ki. Davtashdan Xurshid polvon. Kimda? Otasini jiyroni bilan taylabdi. O pastga indiringlar-da shuni. Ki. Beg'urus polvon otasini 5 qashqasi bilan boy qashqasi bilan to'yxonadan 100 ming so'mga tayladi. Halol polvon. Taylang polvon. Taylab keting. Halol izi sovrin, keng polvon. Ellik ming so'm mana shu zot. Ustiga bir servisi bor. Xohlagan tomoningga udarib deylar. To'yxonadan 50 ming so'm ustiga bir servisi bor. Xohlagan tomoningga udarib deylar polvon. Polvon keng. Makirdan Isom polvon. G'ulom akani ko'k bo'risi. Makirdan G'ulom akani ko'k bo'risi mana Islom polvon deyiladi. Halol polvonniki. To'yxonadan 50 ming so'm bir servisi bor. Tushunmayman dedim. Ya, yo'qmi? Jamshid nima qildi? Ular shetib ishlab tursa ham To'yxonadan 50 ming so'm bir servisi bor. Allayardi nomidan bir servisi bor. To'yxonadan 50 ming so'm. Oybek polvon hayda. Takachi Oybek polvon mana endi kelyapti. To'yxonadan 50 ming so'm. Allayardi hisobidan bir servisi bor. Taka Sirdovda. Berkitdi. Qo'ygan uzun. Qamchilab qo'y. Qamchilab qo'y. Uzun Hasan qo'y. Qaytarma. Eh, halol. Ke polvon, izi sovrin. Keng Jamshid tomon. Taka sovrini, takani taylangizlar polvonlar. Ke Jamshid polvon. Ol shu ham 50 ming so'm. Ol polvon ke. Bostirin sovrin. O'zimizni mahalliy Jamshid polvon Qayinboni Simbasi mana hoppa halol ayirib tayladi. Молодец Jamshid polvon. Taka yerdami? Ol 50 ming so'm to'yxonadan. Ildomillar nima bo'ldi? Ol 50 ming so'm to'yxonadan. Ol 100 ming so'm. Bu yoqqa qarab o'tirasan. Bu yoqqa qarab o'tirasan 100 ming so'm. Mingga qarab o'tirasan, mingga. O tanishtiring. Obirxon Eshonpon qora ko'z. Obirxon Eshonponni qora ko'zi yangi xarit ekan bu. Polvon. Muhriddin polvon, молодец. Eshonponni oti bilan tayladi. Mingga o'tirasan, mingga. G'ofurxon Rofiy. Mingga o'tirasan, ey, mingga. 100 ming so'm. Mikrofonga o'tirasan 100 ming so'm mana shu zot. Hey, qara, hey, qara. Nima bo'ldi? Ot yig'ildimi? Ey, bir-biriga qara, yerga taganroq. Netaroq joyda. Mingga o'tirasan. Mingga o'tirasan 100 ming so'm. Bu yoqqa qarab. Mingga qarab tur. Palov mingga qarab tur. Mingga qarab o'tirasan. Og'aynilar bitta e'lon bor, ertaga Ochil polvonnikiga katta gashtagi bor ekan, shu nasibni borib chavasizlar. Tayla polvon halol. Izi sovrin. Polvon hozirgi zotda Ismoil polvon ot. Albachi parlament kimda? Tolib Hojiboni parlamenti mana. Taka yerdami? Ol 50 ming so'm. Ol mana shu zot 100 ming so'm. Ismoil polvon sovidan 100 ming so'm mana shu zot. Qara, xohlagan tomoningga o'tirasan. Yakka qilib chiqartinglar. Ismoil polvon hisobidan 100 ming so'm. Haydi. Bo'ldi, taylab ketib. Izi sovrin. Bostir. Ismoil yana bir hayda, Ismoil. Yana bir hayda. Bir hayda baliqqa. Ol toyli 50 ming so'm. Qara, hayda. Hayda berkitdi. Yet, tayla, молодец halol. Bering mana shu polvon zotini bering, молодец. O'tashdan. Xushnud polvon. Otasini 5 qashqasi bilan deyiladi. Молодец, polvon. Doktor polvon olmasin? Asr polvon. Ot. Bahriddin buvani shamoli mana 100 ming so'mni hop halol ayirdi. Taylab qo'ydi polvon. Oh, asta asta. Oh, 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 sher bu. Ey. Polvonga sher bu. Bostir aytaman. Ol 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Ol to'yxonadan 100 ming so'm. Ustiga bir servisi ham bor. Qara, taka sirda qara. Taka sirda qara. Qaytar mashaqqat qaytargan tomoshabin payiga taylagan. Tayla, ey halol, izi sovring, ke. Ismoil polvon. Bostir. Bostir. Ismoil polvon ke. Bostir. Ol toyli 50 ming so'm. Ismoil polvon ot. Hoji buvani parlamenti bilan tayladi. Ha, boshlandi, hozir boshlandi. Bizi sovrin. Kel Oybek polvon. Toyli ol 50 ming so'm bu yoqqa qarab o'tirasan. Bu yoqqa qarab o'tirasan tomoshabinga. Tomoshabinga o'tirasan, ol 50 ming so'm. Tomoshabinga o'tar. Oybek polvon kel. Tomoshabinga o'tirasan 50 ming so'm. Tomoshabinga o'tirasan, ey halol, kel jamish polvon. Izi sovrin. Kenglar. Kel Oybek sen. Bostirib tur. Hozirgi zotda Oybek polvon to'yxonadan 100 ming so'm bir servisda o'zini oti nomi nima edi? Marshal bilan deyiladi, молодец. Izini Jamshid polvon, qayinbuvani Simbosi. To'yxonadan aytilgan 50 ming so'mni hoppa halol deyiladi. Oti o'zgargan, gajiladi. Taka yerdami? Ol 50 ming so'm. Ol Husan polvon hisobidan 100 ming so'm. Xohlagan tomonini o'tarib deyiladi. Husan polvon hisobidan 100 ming so'm xohlagan tomonini o'tarib deyiladi. Ertaga Ochil polvonni katta gashtagi bir chovasi bor. Soat 1 dedim. Soat 1 dedim. Xursand polvonni hisobidan 100 ming so'm xohlagan tomoniga chiroyli qilib o'tarib beradi. Kun zakaz bo'lyapti, yana bir qor bor, to'g'ri qilsin ertaga qilib. Husan polvon hisobidan 100 ming so'm xohlagan tomoniga o'tarib beradi polvon. Aka 200 dollar. Xursand polvon hisobidan 100 ming so'm xohlagan tomoniga o'tarib beradi. Qara, berkitdi ana. Yo. Taylab ketdi. Halol. Izi sovrin. Ke polvon. Deb молодец. Izi sovrin. Bu yoqqa qarab qo'y tomoshabinga. Bostir, ol toyli 50 ming so'm. Ol toyli 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Bol 100 ming so'm. Qahr mana shu zot Baxtiyor akani hisobidan 100 ming so'm. Xohlagan tomonini ag'dartinglar. Yakka qilib chiqartinglar. Ke polvon. Hozirgi zotni Galovdan Biniyat polvon ot Abduvohid akani Ajax bilan tayladi. Halol. Izi sovrin keng polvon. Bol 100 ming so'm. 100 ming so'm. Xohlagan tomoniga o'dartinglar. Ol 100 ming so'm. Xohlagan tomoniga o'dartinglar. Qo'y. Halol izi sovrin keng polvon. Hozirgi soat zotni oyoqchidan Makirdan Usom polvon ot. Oyoqchinikimi? Yo'q, Makirniki, G'ulombo Hojivoniki. Makirdan Hojiboni ko'kchasi bilan deyiladi. Halol polvon. Astag'firullah. Tushirdi. Hozirgi soatda Rustam polvon otasini Mustongi mana hoppa halol tayladi. Молодец Rustam polvon. Tayla halol, ke polvon. Qaldirg'achi mana tayladi. Bostiring. Ol 100 ming so'm. Xohlagan tomoniga o'dartinglar. Yo'q, ot pastagan ushlamizlar. Yuz ming so'm. Xohlagan tomoniga o'dartinglar. Yo'q, qachon? Necha? Mol ustiga bir servisi ham bor. Bor. Ustiga bir servisi bor. 100 ming so'm bir servis. Taka ko'tarildi yigitlar, qara. 100 ming so'm bir servisi bor. Xohlagan tomoniga o'dartinglar. Taka Sirdovda, taka Sirdovda, taka Sirdovda, qaranglar. Taka Sirdovda. Tayla, tayla. Taylab ket polvon. Taylab ket. Pastga qarab endi, pastga qarab. Pastga qarab endi. Pastga qarab. Pastga qarab endi. Taylab ketisharga. Bostir. Bostir, izi sovrin, ke polvon. Bostir, izi sovrin. Ot oyli 50 ming so'm. Ot oyli 50 ming so'm. Bir servis 100 ming so'm polvonni bering polvon. Oyoqchidan. Oyoqchidan O'qtay. Hoji boboni O'qtayi mana o'zimizni mahalliy Otamurat polvon taylab. Ana o'zini. Ya Otamurat. Ba. Hol to'yxonadan 100 ming so'm xohlagan tomoniga o'dartinglar. Mana shu zot to'yxonadan 100 ming so'm xohlagan tomoniga o'dartinglar. Hey! Qara, nima bo'ldi? Fol shu zotni o'zi. Shu zotni o'zi. To'yxonadan 100 ming so'm. Xohlagan tomonimga udarib dedi. Bo'ycha bu nima bitib kelyapsiz? Muratlar. Motab. Nima asov yuvosh qiladigan joymi bu yer? To'yxonadan 100 ming so'm. Xohlagan tomonimga udarib dedi. Eli nima bo'ldi? Eli jura. Eli domla nima bo'ldi? Sizni bari chiqlarni so'rayapti. Nima bo'lyapti? Nima bo'ldi eli domla? Eli domlani baliqchilari so'rayapti. Nima bo'ldi deyapti. To'yxonadan 100 ming so'm. Katta o'ynaysan bu. Taka sirdoyda qara, taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Pastga qarab qaytar polvon. Pastga qarab qo'y. Pastga qarab qo'y. Taylab ket halol. Halol izi so'ri ket polvon. Izi sovrin. Ket polvon. Bu yoqqa qarab qaytar. Bu yoqqa qarab mikrofonga olib kel shuni. Ot. Ergashbon Buxoro to'g'risi mana 100 ming so'm zotga tayladi. Halol polvon zotini bering. Bostir toyni 50 ming so'm o'sha. Shu zot 50 ming so'm. Pol 100 ming so'm. Bocha sen otlangan. Mikrofon yaxshimi? To'yxonadan 100 ming so'm. Xohlagan tomoningga o'darib deydi. Aytaymi, bugun anavisi ham, qo'nig'i ham bor. To'yxonadan 100 ming so'm. To'yxonadan 100 ming so'm. Xohlagan tomoningga o'darib deydi. Nima bo'ldi? Chiqib chiqmadimi? Yili domla nima qildingiz? Ha, bo'sh poychani poylayotganda ko'rasiz, Sobir aka. O'ral aka keyin yo'q bugun. Boybek nima qildi? Boybek. Halol taylab ketib qoldi. Aziz Sovrin. Rajamshi. Toyli qara, toyli, ey, nima qilyapsan bu yo'g'ri sen? Ol 50 ming so'm shu ham toyliga. Bu yoqqa qarab qaytar. Ol 50 ming so'm. Ya ol 100 ming so'm. Ey, ana Jo'rabek, mana betib keladi. Ke. Ke Jo'rabek polvon. Ye, malades. Jo'rabek polvon. Ortiq akani ko'kchasi mana tayladi. To'yxonadan 100 ming so'm. Ke Ismoil polvon, Buxoro to'ri. 100 ming so'mga chiqdi. Polvon taylab qo'yingda. Bostir. O toyli 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Ol to'yxonadan 100 ming so'm xohlagan tomoningga ularib taylar. Qara. To'yxonadan 100 ming so'm xohlagan tomoningga ularib taylar. To'yxonadan 100 ming so'm xohlagan tomoningga ularib taylar. Halol polvon ki bizni sovrin. Bostir. Ol toyli 50 ming so'm. Muska polvon ot. Sayfulla bug'ani yodgori manam deyiladi. Ol 100 ming so'm to'yxonadan. Qara, taka surdovda. Qara. Taka surdovda. Taka surdovda. Qara. Taka ko'tarildi. Qara. Bostir. Bostir. Ey, ana. Halollaysan. Ey, malades. Voh, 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 voh. Qaytar izini, qaytarmash, tomoshabinga qaytar. Ol izim 100 ming so'm. Qaytarmash qarab. Izi ham 100 ming so'm tomoshabinga qaytar. Qaytar tomoshabinga. Halol izi sovrin, ke polvon. Ol toyli 50 ming so'm yoqib kelasan. Ol 100 ming so'm. Tomoshabinga udarasan 100 ming so'm. Tomoshabinga udarasan 100 ming so'm. Tayla izi sovrin, ke polvon. Izi sovrin. Otamurod polvon ot oyoqchidan Hojibon O'xtay mana 100 ming so'mga chiqdi. Ey, malades. Ke hozirgi zotni Zoir polvon boy akani Titaniki mana 100 ming so'm zot hoppa halol ayirdi. Nima bo'ldi, Toyli? Ol 100 ming so'm shu ham. Xohlagan tomoniga o'darib deylar. 100 ming so'm. Xohlagan tomoniga o'darib deylar. Pastga qarab qo'y. Tayla halol. Ya, izni sovurib. Izni sovurin, bostir aytaman. Ol Toyli 50 ming so'm. Jamshidga. Ol Toyli 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Hozirgi soatda Jamshid polvon, Rustam buvani qora ko'zi mana hoppa halol tayladi. Malades polvon. Ol 100 ming so'm to'yxonadan. Xohlagan tomoningga o'tarib tayla. Halol o'zi sovrin. Bostir. Ol Toyli 50 ming so'm. Ol Toyli 50 ming so'm. O'zi ham. Hozirgi zotda Musa polvon Sayfulla akani yodgori mana tayladi. Ol Toyli 100 ming so'm mana shu xohlagan tomoniga o'tarib tayladi. Tayla haloli izi sovrinki. Kelay polvon ey. O Toyli 50 ming so'm. Polvon ke. Ol Toyli 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm to'yxonada xohlagan tomoningga o'tarib tayla. Shu zotdan. Hozirgi zotda kim edi oti? Diyor polvon ot Amir akani 5 qashqasi bilan hoppa halol ayirdi. Adidas aka. Tayla va izi sovrin ke polvon. Bostir Toyli. Bostir Toyli 50 ming so'm. Ol Toyli 50 ming so'm. Pastga qarab o'tar. Pastga qarab o'tar polvon. Pastga qarab o'tar, pastga qarab. Pastga o'tar. Boybek polvon ke. Bu yoqqa qarab tomoshabinga o'tar. To'yxonadan 50 ming so'm. Taylab ketib, halol polvon ke. To'xta, ma. Uni bittasiga, uni bittasiga. Oybek polvon o'zini marshali bilan tayladi. Malades polvon. Ot ham nomi ko'p qaysi biri. Xo'sh, ot oyoqchi. Yo'q. Galovdan Alixon Eshonbon lochini. Galovdan Eshonbonni lochini bilan polvon Otamurod polvon 100 ming so'm zot 50 ming so'mni tayladi. Halol polvon. Taka yerdami? Ol 50 ming so'm shu ham. Ol 100 ming so'm tomoshabinga o'tarasan, tomoshabinga. Tomoshabinga o'tarasan, bu yoqqa qarab. Mikrofon tagiga. Mikrofonni tagiga. Ey halol. Hozirgi izi sovrin. Soatda Jamshid polvon Jomol akamni pistoleti bilan hoppa halol qilib tayladi. Bostir Toyli 50 ming so'm. Bostir Toyli 50 ming so'm. Bostir, ol 100 ming so'm. Ol toyli 100 ming so'm. Xohlagan tomoningga o'darib deylar. Ol 100 ming so'm polvon. Xohlagan tomoningga o'darib deylar. Qara polvon. 100 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Ustiga bir mama to'yini ham bor to'yxonadan. Ustiga bir bug'chasi 100 ming so'm puli bor. Xohlagan tomoningga o'darib deylar. 100 ming so'm pul bir bug'cha. Berkdi. Taylab ketdi, halol izi sovrin. Toyil hayda. Hayda toyil elli bo'lsin. Ol toyil 50 ming so'm. Ol to'yxonadan 100 ming so'm. Hayda, xohlagan tomoningga o'darib deylar. To'yxonadan 100 ming so'm. Ke polvon. Yig'ris kiya buqchang bor yig'ris. Hozirgi zotni Jasir polvon. Ot o'zimda Qirolim manam deylar. Rahmat polvon. Ber polvon. Zotini berma. Ol 100 ming so'm to'yxonadan. Chalg'iydi-da endi, ular yo'q chalg'iydi. Hop. Mana buni qilib. Pastda. Hayda. Tashla halol polvon, izi sovrin. Ke. Ol toyli 50 ming so'm. Bostir. Ol toyli 50 ming so'm. Hozirgi Musa polvon, Muska polvon, vot Sayfulla akani yodgori manam tayladi. Bering polvon zotini. Ol 100 ming so'm, xohlagan tomoningga o'darib taylar. Yili domini nima qildingiz yili domini? Balchiqlar zerikib qoldi. Yili domla keng bir bayingizni ochib ketingda. Qani o'zi? O telefon o'ynab o'tiribdi bu yoqda. Bizlar to'rada izlab o'tiribmiz. Yili domla keng bir bayingizni ochib keting. Ol to'yxonadan 100 ming so'm, xohlagan tomoningga o'darib deylar. Ey hushyor bo'l polvon, o'tga hushyor bo'l. Birovni kallasini chakib tashlamasin u. To'yxonadan 100 ming so'm, xohlagan tomoningga o'darib tayla polvon. To'yxonadan 100 ming so'm, xohlagan tomoningga o'darib tayla polvon. Ey Jamshid. To'yxonadan 100 ming so'm. Oybek nima qilding Oybek? Ha, bularga nima bo'lgan? Bari shaxtaman. Oybek sen enkayapsanmi, ko'rinmaysan. Taka Sirdovda. Taka qoldi, qara. Voy, bu palvonim otsa o'taman, nima qilib yursan, yaxshi sen? Taka ko'tarildi. Taka Sirdovda, qara. Taka Sirdovda. Qara. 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 Taka Sirdovda, qara. Yiqilib. Taka Sirdovda. Qara. Palon haydang. Mana tomoshabin tagiga ag'darib bering. Taylan palon, halol. Izi sovrin. Молодец. Toyla ol 50 ming so'm, toyla. Qara. Ol 50 ming so'm. Ol toyla 50 ming so'm. Ol toyla 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Palon keng. Palon keng, sizday ayirgan palon bormi hozir? Arqa tus bo'lasiz. Makiritdan Uson polvon. Ot kitobdan Rustamboyning tankasi. Kitobdan Rustamboyning tankasi mana hoppa halol ayirdi. Haydan polvon. Taka Sirdovda qara. Taka Sirdovda, hayda polvon. Ana. Tayla, halol palon, endi sovrin, qara. Qara. Ol 50 ming so'm to'yxonadan. Ol 50 ming so'm. Xohlagan tomoningga o'tarib tayla. Nurpolvon deb qo'yan tagiga o'tirib kelmaysanmi? Palvon yig'ib kelib kelgandan Jo'rabek. Hozirgi zotni Galovdan Binyat palvon ot. Abduoy degan oyoqchisi bilan tayladi. Ki Jo'rabek palvon. Izi Jo'rabek palvon. Ortiq akani ko'kchasi bilan tayladi. Bostir aytaman. Bostir aytaman. Bostir aytaman. Ey, nima bo'lyapti? Nima bu? Taka yerga tushmay qoldi. Nima bo'lyapti? Bostir. Indamay. Voy, tiyinmanglar-da, tiyinmay takaga. Qara toyla. Hayda toyla 50 ming so'm. Olay toyla 50 ming so'm. Hayda, to'yxonadan 50 ming so'm. To'yxonadan 50 ming so'm. Taylab ket palvon. Bostir. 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 Ol 50 ming so'm. Ol 50 ming so'm toyla. Ol 100 ming so'm toyla. Bo'ldi, 100 ming so'm. Bo'ldi, to'yxonadan 100 ming so'm. Asta, qaranglar ey. Palon qarang, qarang. Bo'ldi, 100 ming so'm. Bo'ldi, to'yxonada 100 ming so'm. To'yxonadan 100 ming so'm xohlagan tomonini o'dartinglar. Qara, taka sirdovda, qara. Taka sirdovda, qara. Taka sirdovda, qara. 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 6 oylik 50 ming so'm. 6 oylik 50 ming so'm. Haylab ketdi. Halol. Qizi sovri kep halol. Qizi sovrin. Kel, Rustam palon kel, eska. Qizi sovrin bostirib tur. Hozirgi zoti Jasur polvon ot To'laqildan. Umurzoq akani poykasi bilan tayyorladi. Hozirgi zotda Rustam polvon otasini Ajax bilan tayyorladi. Mustangi bilan ekan. Bostir. Tomoshabinga qaytarasan. Tomoshabinga qaytarasan 100 ming so'm. Bizi sovrin. Bostir toyla. Men zotga kelmayman. Palon keng. O toyli 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm xohlagan tomoniga o'dartinglar. Ol 100 ming so'm xohlagan tomoniga o'dartinglar. Hozirgi zotda Muska polvon ot Sayfulla Samiyev deb yodgori bilan tayladi. Halol polvon. Xohlagan tomoniga o'dartinglar. Bo'ldi taylar polvon, halol. Izi sovrin, ke polvon. Ol toyli 50 ming so'm. So'm. Ol toyli 50 ming so'm. Taylab keting polvon, halol. Ke, hozirgi zotda Doston polvon, ot. Sarvarni portali bilan tayladi, молодец. Ol toyli 50 ming so'm shu ham. Ol 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Tayla uzoqlashtirmay, tayla. Tayla polvon. Tayla, halol, o'zi sovrin. Kel. Bostir. Bostir. Ol 50 ming so'm. Ha, Nortaychi. Nortaychi. Gurung qizyapti. Ol 50 ming so'm, ol 100 ming so'm mana shu zot. Xohlagan tomonini o'dabdi. Qara, Nortaychi nima qilding? Qur yurasan. Jasur polvon To'laqildan Kimda? Umurzoq akani boykasi. Umurzoq akani boykasi bilan tayiladi, halol polvon. Qara, taka sirdovda, qara. Taka sirdovda. Taka sirdovda. Taylan polvon, halol izi sovrin. Teng polvon. Kitobdan Rustamboyda Manchester mana polvon. Manchester. Makirdan Isom polvon, halol polvon ekan. 6 oylik 50 ming so'm. Aylantirib taylan. Otangday aylantirib jumayib ketmaysanmi? Ke polvon halol. Bostir izi sovrin. Ke polvon. Ol toyli 50 ming so'm, ol 100 ming so'm to'yxonadan. Xohlagan tomonini o'dartinglar. Ke polvon. Hozirgi zotni To'laqildan Turg'un polvon. Kasondan Obid raisni mister manam deyiladi. Malades. Shu shapkani qiyshaytirib otib yotib ketmaysanmi? Nima bitasan ey? Qara. Mayda to'ymasang, kasonlarda ot yegan ya. Ya shahar. Ol 100 ming so'm to'yxonadan. Shaharda bitta tugaydi, yillarla ishlab yo'qmi? Akimiyapti, Yili davomida nima qildingiz? Balchilar zerikib qoldi. Siymaydi u ot, meni ursin, siymaydi u ot, meni ursin. Ol, to'yxonadan 100 ming so'm, xohlagan tomonini o'dardi. Nortaychang kelgan bir bayanga ochib ketdi, meni oldimga bir keta. Sen oqshom uxlamagansan deyman-da. Kecha bayram qilgan ular. Ha, kecha qaziq surib yo'q. Nortaychangni birinchi gashtakda ko'zi ko'tardik-da. Bitta bari zotni oldim. Keyin shundan keyin qara. Taylab ket. Yoq qarab qaytarmasan. Bizni sovrin. Toyli qara. Ol 50 ming so'm. O toyli 50 ming so'm. Ol 50 ming so'm mana shu zot toyliga. Ol 100 ming so'm. Ol to'yxonadan 100 ming so'm. Hozirgi zotni Ismoil polvon ot. Kimda? Ustidan Nurman buvani zorrasi mana deyiladi. Palon mana tomoshabinga qaytaringda, tomoshabinga. Bo'ldi, halol taylab ket palon, taylab. Izi sovrin. Ol toyli 50 ming so'm. Hayda. Ol toyli 50 ming so'm. Mana shu zot Nurbek Tusovidan 200 ming so'm bo'ldi og'aynilar. Qara, xohlagan tomonini o'dartinglar. Ke, hozirgi zotni Oybek polvon. Husan polvonni qaldirg'achi mana qora ko'zi mana hoppa halol deyiladi. Malades. Kimda? Qani, qayerda deyiladi u? Mana yoqda kurashayotgan bo'lmasa bu yerda deyilgan turganmi? Nurbek Tusovidan mana shu zot 200 ming so'm. Xohlagan tomonini o'dartinglar. Bular endi kelayotganda Mirzo aka. Endi kelayotganda bular yo'q edi-ku. Ol, Nurbekda savdodan 200 ming so'm mana shu xohlagan tomonimga udarib deydi. Taylab ketib qolgan. Izi sovrin. Moychini 5 qashqasi mana tayladi. Ismoil Polvonzodan 100 ming so'm mana shu. Ol. Mana shu zot 100 ming so'm Ismoil Polvonzodan. Ildomlar bayni ochib yuboring, chaqiring, bu yoqqa to'g'ri kelsa. Ildomlar kengda bir bayingizni ochinglar. Ismoil polvon hisobidan 100 ming so'm. Xohlagan tomoningga udarib taylar. Buyurma, buyurma, buyurma. Qaytar u yoqqa. Taylab ket. Bizni sovrin. Bizni sovrin. Bostir toylar. Ol, 50 ming so'm toylar. Kel polvon. Ol, 100 ming so'm. Ol, 100 ming so'm. Sarvar kel. Sarvar kel bu yoqqa. Biraz Sarvar vaqting sen esdan chiqib ketdi. Hozirgi zoti Sarvar polvon tayladi. Tollidan Ahmad buvani pistolti bilan tayladi. Bostir toylar. Keng polvon. Bostir 50 ming so'm mana shu ham to'yxonadan. Ol, 100 ming so'm. Ana. Kitob Makirdan Isom polvon ot. Kitob Makirdan G'ulom Hoji buvani ko'k bo'risi. G'ulom Hoji buvani kitobdan ko'k bo'risi bilan tayladi. Isom polvon zot halol. Молодец polvon. Azbek ke. Ke hozir taylagan polvon. O'zini xohlagan tomoningga udarib dedi. To'yxonadan 100 ming so'm xohlagan tomoningga udarib dedi. Qara, taka surdi. Qara. Taka surdi. Qara. Qara. Taka surdi. Taka surdi. Qara. Taka surdi. Taka surdi. Qara. Qara. Hayda bu yoqqa qarab. Qo'yiri. Jilovni qo'yib hamchila. Hamchila taylab ket polvon. Taylab ket. Ke polvon. Izi sovrin. Otamurod polvon. Isomiddin xonda Istanbul manam Otamurod polvon to'yxonadan aytilgan 100 ming so'mni hoppa halol tayladi. Молодец. Bostir to'ylar. Ol 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm. So'm. Ol 100 ming so'm. Kim edi-ku? Ha, Azmi polvon ke boya mana qarab turdilar jortaga. Ke polvon. Toshkentlik Ortiqboyni-ku, Oqquziboyni-ku. Toshkentlik Otabek akani ko'kchasi mana o'zimizni mahalliy Azmi polvon, молодец. Hayda polvon. Ol to'yxonadan 100 ming so'm. To'yxonadan 100 ming so'm. Qara, to'yxonadan 100 ming so'm. Aka Sirdovda, qara. Oybek, qara Oybek. To'yxonadan 100 ming so'm. Xohlagan tomonini o'darib dedi. Oybek tush tushu. Haydab ket, izi sovrin. Kel, Bakir polvon. Otasini shoh so'rayman deb deyiladi. Молодец polvon. Ol. Ha. Ha, ayting. Pastga qarab qo'yib ber. Qara, halol polvon. Kel, izi sovrin. Xohlagan tomoniga o'tartinglar. Kel polvon. Aliyorda yer yo'ldashini hoppa halol deyiladi. Zotini bering. Izini mana to'yxonadan aytilgan 100 ming so'mga hoppa halol deyiladi. Izi sovrin. Diyor polvonni chaqir. Ke Diyor polvon. Mirzboyni nimasi u? Mirzaboy nima qilyapti? Hozirgi zoti Diyor polvon. Muzaffar Kamazchini yodgori mana hoppa halol qilib ayirdi. Haydang polvon. 6 oyli 50 ming so'm. Bu yoqqa qarab tomoshabinga o'tar. Tomoshabinga o'tar. Halol taylab. 6 oyli ham 50 ming so'm. Ol 50 ming so'm. Xohlagan tomonini o'tar taylab. Pastga qarab o'tar polvon. Hayda ber, jilov qo'yib ber. Halol polvon, kezi sovrin. Hozirgi zotni To'loqildan Akram polvon yili domlarini qora ko'zi bilan hoppa halol deyiladi. Ke polvon. 6 oyda 50 ming so'm, qara. Hozirgi zotni To'loqildan Turg'un polvon, ot. Kosondan Obid raisni mit sirmanam deyiladi. Молодец polvon. Hayda. Izi sovrin, keng Eshonboy. Izi sovrin, bostir. Taka yerdami? Mikrofon. Xolbekning nomidan 200 ming so'm. Hozirgi taylagan zotni Muhriddin polvon G'opirxon Eshonboyimizni qora ko'zi yangi xarita bilan hoppa halol deyiladi. Молодец. Eshonboyga bitta olqish bo'lsin. Otlar o'zdirib choptiraversin. Gashtak qiladi, ham taka beradi. Shunday. O'zi yurmaydi lekin. Ha, nasib Eshonboy ham beradi. Xolbek hisobidan 200 ming so'm. Mana shu tomoshabinga o'darasan. Deb qo'yibdi. Kelishi qiyin. Xolbek hisobidan 200 ming so'm. Tomoshabinga o'darasan. Fayzobod qishloq bor-ku, Fayzobod. Hozir qishloq. Qara, taka ko'tarildi. Berkit qara. Taka ko'tarildi polvon. Taka Sirdovda, qara. Berkit. Qaysini desam. Zoir nima qilding? Ag'amga ketsin, ha? Zoir nima qilding? Zoir nima qilding? Voh. Voh. Hali pesh qiladi bu. Qara, taka Sirdovda. Qani bu O'zbekistonda baribir mana Rossiyani kashayganini bildirding-da. Ama O'zbekistonda mantisini ko'ryapsan nima? Eshonboy halol, Eshonboyniki. Bizni sovrin. Hol 100 ming so'm to'yxonadan taylab ketib qolgan. Kel. Hozirgi zotni Isomiddin xonni Istanbulini Otamurod polvon deyiladi. Halol polvon zotini berib. Otamurod. Taka yerdami? Kameraga boqing. Ol 50 ming so'm mana shu ham. Ol 100 ming so'm. Sherzod 200 ming so'm mana shu. Uzun cho'zib taylagan. Sherzod jiyan hisobidan 200 ming so'm. Cho'zib taylaysan. Qara, taka Sirdovda. Sarvar nima qilding? Taka Sirdovda. Taka Sirdovda og'aynilar. Taka Sirdovda. Izi sovurin, ke polvon. Hozirgi zotda Musa polvon. Ot. Ket. Otamurodga ber, Otamurodga. Saydali boyni kamtari mana hoppa halol ayirdi. Bering zotini. Ol 50 ming so'mcha mash tomoshabinga o'taribdi, halol. Bostir toyli. Taylab ket polvon. Halol seniki. Hozirgi zotni To'laqildan kim? Ikrom polvon. Yili domlani qora ko'zi bilan tayladi. Muxlislarni chaqiryapti. Ol toyli 50 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Ol 100 ming so'm. Halol. O toyli 50 ming so'm. Ol. Va Ildamlar yana 3-chi ochkasi. Ha, juram bugun bir gashtak. Otasini shoh saroyi bilan tayladi. 100 ming so'm zot, hoppa halol. Bosdi. Taylab ketay. Takani pastga intir. 100 ming so'm. To'yxonadan 100 ming so'm. Takani pastga qarab endi. Hozirgi soatda To'loqildan Ikrom polvon. Apiyat yili domillani qora qo'yin ekan yana. Молодец. To'yxonadan 100 ming so'm. Taylab ket, taylab ket polvon. Tayla. Halol. Bizi sovrin bostir tayla. Bostir. Oybek polvon, Amir akani 5 qashqasi Adidas. Adidasi mana hoppa halol tayladi. To'yxonadan aytilgan 100 ming so'mda. Bor aynan ayni tartibi. Ey, Jamshid akamga ber. Voy, tak. Bu yoqqa qarab tomoshabinga qaytar. Tomoshabinga, bu yoqqa qarab qaytar. Tomoshabinga qaytar. Bo'ldi, tayla polvon, tayla, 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 tayla. Tayla. Tullini tumori mana. Xonto'da Muhriddin polvon tayladi. Tullini tumori mana. Polvon king. Hozirgi zotni To'loqildan Umidjon ot. Suhrob raisni Spartagi bilan 2 marta hoppa halol ayirdi. Молодец polvon, zotini bering. Yosh polvonlarda Bular o'smirin. Молодец. Polvonni zuriyati, молодец. Qara. Polvon keng, izi sovrin. 6 oylik 50 ming so'm. 6 oy 50 ming so'm. Hozirgi soatda Yelbek polvon ot. Do'si buvani Nursamani mana hoppa halol tayladi. 6 oylik 50 polvon hayda. Keng polvon taylab keting. Halol. Hayda toylar. Taka yerdami? Taka yerdami? Mana shu zot Abror domillani sovidan 200 ming so'm. Domilla pul qayerdan? Taylab ketib polvon, halol. Abror domilla maktabdan katta kitir-mitir bo'ladimi? Ke polvon. Bostir. Bostir. Ol 50 ming so'm. Izini. Ismoil polvon. 5 qashqa mana tayladi, молодец. Shukrilla buvani 5 qashqasi ekan. Ol yili domillani hisobidan ham mana shu 200 ming so'm. Qara, yili domillani hisobidan 200 ming so'm. Qo'yirma, qara. Berkit. Qara. Taylab ket polvon. Havo, izi sovrin. Polvon. Ot. Qahramon Bako'ldi. Spartagi mana tayladi. Halol polvon zotini bering. Ol 50 ming so'm. Ol to'yxonadan 100 ming so'm. Bu yoqqa qarab o'tirasan. Ke polvon. Hozirgi zotni Oyoqchidan Alixon polvon ot. Berdikmi? Husan shafog'i bo'lsin. Baxtiyor akani 5 qashqasi bilan tayladi. Halol polvon zotini bering. Hol 50 ming so'm. Hozirgi zotni Doston polvon. Ot. Sarvar akani portali bilan tayladi. Halol polvon zotini. Akani ko'k bo'risi bilan tayladi. Ke Jo'rabek polvon. Toshkentdan Otabek akani ko'k bo'risi bilan hozirgi zobitni hoppa halol qildilar. Молодец. Jo'rabek polvon. Hol 50 bo'lsin mana shu ham. Taylab ketdi. Hammasi bu yoqqa o'tingizlar. O't bu yoqqa, bariga. Ey, Nuri polvon, o'ting bu yoqqa. Taylab keting polvon, taylab. Rustam dovul buzilmon tayladi. Rustam ke. Hozirgi zoti Rustam polvon. Ot. Dovul burib, galov. Galayukdan dovul bo'ri minib tayladi. 100 ming so'm to'yxonadan aytilgan zoti. Hayda polvon. Xohlagan tomoningga o'darib tayla. Hozirgi zotda Behruz polvon otasini boy qashqasi bilan tayladi. Ey halol polvon. Bostir. Bostir. Ey bakovul, dovul burib yana keldi. Davtashdan Xushnud polvon. Otasini jiyroni bilan tayladi. Archuvada Rustam polvon, haydaveringiz. Dovul burib. Galavukdan dovul buril ekan bu. Bizim to'yxonadan. Berkitmaydi, birdan berkitmaydi. O'zi Tuloqildan Jasir polvon, ot. Tuloqildan Tayson ekan. Ot ham ketyapti-da. O'zi ilgari ketyapti-da. Dovul bo'ri deb-ku. Bo'ri. Aliya. Ha? Oh. Yaxshi qilib. Yaxshi emas. Ishlayapti-ku. Ke Rustam polvon. Ha, men ko'pkarida. Vallahi kerak menga men maza qilib tomosha qilib beribman. Hozirgi zotda Rustam polvon. Galovchi. Davay aloqa chiqaman. Yo'q-da. Sabray o'tirib sabr kishi. Bozorga ham borib keldim. Ololman. Bir ikkita o'tib savdosini qildim. Olalmi? Yaxshi, yaxshi. Ha? Beradi, endi unday. Siz o'ylagan molni 25 milliondan kam bermaydi-yu. 20 millionga o'rta xilcha molcha beradi. Bunday bu qizni hozir 15 deyapti. Молодец. Zoti Jo'rabek polvon Otabek akani ko'kchasi. Ko'k bo'risi bilan tayladi. Ke hozirgi zotda Diyor polvon. Sarvar akani portali mana hoppa halol 100 ming so'mda ayirdi. Молодец palvon. Oliz ham 100 ming so'm. Qo'lma qo'l ketib qoldi. Hozirgi zotni Galovdan Bunyod polvon. Ot. Abduvohid akani oyoq qismini deylar. Deb qarab aytaman. Hozirgi bo'ldi. Diyar polvon, ot. Ot Galovdan. Ha, ot, patrol. Rustam polvon. Ol 100 ming so'm. Qo'shkicham-ku, ota qilamiz. Ha? Yechinmaydi. Otamurod polvon hayda. Hozirgi zotni Otamurod polvon to'yxonadan aytilgan 100 ming so'mda To'loqildan Bahriddin akani shamoli bilan tayyorladi. Halol polvon zotini bering. Yaxshi kelib qoldi. Otash palvonlar piyoda qolib ketdi. Yoqda bir palvon piyoda, bu yoqda bir palvon piyoda. Kimlar bir chaqirdim, kimlar. Ha, Ildamullah. Yoqdan keldi. Bostir. Bostir. Niye qarab o'zi 8 kishi masalan yetasizlarga shu. Baribir 15-20 ga aylanadi baribir. Terini kuydirib bosib berasizlar. Yo'l bor deganda, yordam bor deganda. Mang bu. Ol 100 ming so'm to'yxonadan. Mana u yuribsizlar. Boyani ikki bela cho'ganiga unday ovqat yemaymiz. Ha. Qo'y. Qattiq haydasalarmi? Charchaganmisalar? Hozirgi zotni Bunyod polvon Galabikdan ot Abduayt akani ayak ismini tayladi. Halol polvon zotini bering. Nimaga? Kimni oti u ot aynan? Nima aylanadi? Qo'yirma, qo'yirma. Qo'yirma. Qo'yma, yig'itmasang amal emas zoirda, qo'yirma. Ot qo'yirmayapti. Qur aylanyapti. Hozirgi zotni Davtashdan Ma'rif polvon ot Yoqub raisni Volk manam tayladi. Молодец, halol polvon zotini bering. Bo'ldi, jig'ishtir. Yo'q, anavda edi.